Qanday qilib hamster kombatda kunlik monetalarni 100 mingga chiqarish mumkin? Buning uchun 10 bo'lmaga o'tib olamiz. Va bu yerda e'tibor bering, yuzo dnevniya nagrada deb yozilgan, shuni ustiga bitta bosamiz. Birinchi kun menga 500 ta moneta bergan, ikkinchi kun 1000 ta moneta, uchinchi kun 2500, to'rtinchi kun 5000, ertaga esa 15000 ta moneta beradi. Buning uchun mana shu monetaning ustiga bir marta bossangiz bas. Ikkinchi usul bu Telegram guruhiga qo'shilish. Ya'ni Hamster Combatning Telegram guruhiga qo'shilasiz va sizga 5000 ta moneta beradi. Va Twitter guruhiga qo'shilish birjadagi o'zingizni birjangizni tanlashingiz mumkin. Unga ham albatta moneta beradi. Men bu yerda Bybit'ni tanlaganman. Siz Binance'ni tanlashingiz mumkin yoki KuCoin, Gate, OX va shunga o'xshash birjalarni tanlashingiz mumkin. Bu birjalar bir-biridan unchalik ham farq qilmaydi. Ya'ni u yerda monetalarning narxi unchalik ham keskin darajada farq qilmaydi. Va kunlik e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda 5 million nagrad beradi. Menga ham kunlik nagrad, ya'ni 5 million nagrad kelgan va men uni olishim kerak. Buning uchun mana bu yerda 3ta so'roq belgisi bo'ladi. Mana shu yerdan so'roq ustiga bosib, umuman mana shu so'roq belgilarini topishim kerak bu yerdan mining bo'limidan. Ikkitasini men topganman, uchinchisi mana shu yerda yashirilgan. Buni topishim uchun menda prebil chas nisbatan yuqori bo'lishi kerak. Menda ko'rib turibsiz 9000 prebil chas va mening uravinam bu yerda epikda turibman hozir va anchagina pastda, ya'ni 10000 dan pastda turibman. Albatta mana shu uravinda siz qanchalik yuqorilab ketsangiz, ya'ni yuqori darajada, yuqori uravinda bo'lsangiz, bu albatta juda ham yaxshi. Chunki listing 25 may oyining oxirgi kunlarida o'tish kerak deb aytilmoqda hozircha Hamster Combat ma'lumotlariga ko'ra. Va mana shu listingdan so'ng sizning mana shu monetalaringizga monetizatsiya yo'naladi. Monetizatsiya yo'naladi va bularni pulga aylantirib olasiz va keyinchalik Notcoin'dan farqi bu yerda Notcoin'ga o'xshab birdaniga monetalarni sotib yubormaysiz, doimiy mining qilib ishlab borishingiz mumkin. Buning uchun esa sizda prebil chas yuqori darajada bo'lishi kerak. Hozir men prebil chasni oshiraman. 319 ta monetani sarflab, 46 ta prebil chas sotiga qo'shib olaman. Mana do'stlar, 9390 ka. Mana shunday monetalarni va prebil chaslarni oshirib borishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda 128 ta 11 ta soatiga berar ekan. Bu yerda ham prebil chasni oshirish imkoniyati bu bo'limda ham bor. Mana shunday qilib har kunlik ma'lumotlarni bilib borish uchun kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bu albatta siz uchun foydali bo'ladi. Eng yaxshi usuli tangachani doimiy bosib turish. Tangachani bosib turish uchun ekranga bosish shart emas. Buning ilovasini Play Market'dan yuklab olishingiz mumkin. Shunchaki ekran tab deb yozasiz va u yerdan yuklab olasiz. Mana shu ilova, ya'ni prilejing deb ataymiz, auto clicker. Buni ishlatish juda ham oddiy. Bu yerda millisekundda 40 millisekund, ya'ni eng past qisqa vaqtda sizga bosib beradi. Сохранить bo'lsangiz, va e'tibor bering, anti обнаружение bu yerda bosib qo'yishingiz kerak. Ya'ni siz mana shu avtoklikerdan foydalanayotganingizni Hamster Combat sezib qolmasligi uchun.
Hozircha Hamster Combat monetalarining narxi belgilangani yo'q va bu listingdan keyin ma'lum bo'ladi.